Hurmatli soliq to'lovchilar, xonadoningizda qayta tiklanadigan energiya manbalari qurilmalarini o'rnatganingiz uchun qanday soliq imtiyozlari taqdim etilishini bilasizmi? Soliq kodeksimizda qo'shimcha o'zgartirishlar kiritilgan, qulayliklar yaratilgan. Xonadoningizda qayta tiklanadigan energiya manbalari qurilmalarini o'rnatganingiz uchun jismoniy shaxslar uchun 1 kilovatdan 100 kilovatgacha qayta tiklanadigan energiya manbalari qurilmalarini o'rnatgan taqdiringizda shu o'rnatgan oyingizdan e'tiboran 3 yil davomida soliqlardan imtiyoz berilgan. Yer solig'i bo'yicha bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravar miqdorida soliqlardan ozod etilasiz. Mol mulk solig'i bo'yicha esa bazaviy hisoblash miqdorining 2 baravargacha soliqlardan ozod qilinasiz. Bugungi kunda bu bazaviy hisoblash miqdori 375 ming so'm bo'lib hisoblanadi. Shu yer solig'idan 375 ming so'm, mol mulk solig'idan esa 750 ming so'mgacha imtiyoz olishingiz mumkin bo'ladi agar shu quyosh paneli o'rnatadigan bo'lsangiz. Keyin albatta bu quyosh panelini o'rnatganingizdan keyin elektr tarmoqlaridan bir ma'lumotnoma olgan holda soliq idorasiga taqdim etishingiz kerak bo'ladi. Hozir siz jismoniy shaxssiz, jismoniy shaxslar quyosh paneli o'rnatgandan keyin shu o'zingiz iste'molingizdan ortiqcha qismini davlat budjeti tomonidan sizga 1000 so'mdan har bir kilovat uchun davlat budjetidan 1000 so'mdan subsidiya ajratiladi sizga. Bu pulni o'zingiz plastik kartadan chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Ushbu davlat budjeti tomonidan berilgan subsidiya siz daromadingiz hisoblanadi, lekin ushbu daromadlar soliqqa tortilmagan daromadlar qatoriga kiritilgan. Bu bo'yicha hech qanday soliq to'lamaysiz undan topgan daromadlaringiz bo'yicha. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, jismoniy shaxslarga tegishli obyektlarda o'rnatilgan quyosh panellarida ishlab chiqarilgan va o'z iste'moldan orttirib yagona elektr energetika tizimiga uzatilgan elektr energiyasining har bir kilovat soatiga davlat byudjetidan 1000 so'mdan subsidiya ajratilgan. Bunda subsidiya har oy yakuni bilan jismoniy shaxslar tomonidan yagona elektr energetika tizimiga uzatilgan energiya hajmi va tizimdan iste'mol qilingan elektr energiyasi hajmi o'rtasidagi ijobiy tafovut miqdoridan kelib chiqib hisoblanadi. Subsidiya to'lovlari jismoniy shaxslarning jami daromadlari tarkibiga kiritilmaydi. Subsidiya soliq organlari tomonidan har oyda hisobot oyidan keyingi oyning 25-sanasiga qadar fuqarolarning bank plastik kartalariga o'tkazib beriladi. Aziz soliq to'lovchilar, bugun keltirilgan Qo'shko'pir tumaniga oid ko'rsatkichlarning barchasi soliq tizimida samarali ish tashkil etilganidan qolaversa soliq ma'murchiligining to'g'ri yo'lga qo'yilgani hisobiga amalga oshirilmoqda. Soliq tizimining raqamlashishi ham xodimlarga qulaylik yaratmoqda. Tezkorlik va shaffoflik qolaversa o'z muddatda nazoratga olish qator afzalliklardan biri hisoblanadi. Shunday ekan, bugun samarali mehnat qilgan har bir soliq xodimi munosib rag'batlantirilmoqda.